Bugun sizlar bilan Doniyor Qayumov bilan Setora Farmonova haqida gaplashib o'tamiz. Ko'pchilik bular haqida bilmasa kerak va ular nega ajrashganligi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizdan uzoqlashmang. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like va obuna bo'lib ketishni unutmang. Eng tezkor va eng ishonchli ma'lumotlarni faqat bizning kanaldan topasiz. Bloger Doniyor Qayumov o'zidan 15 yosh katta bo'lgan Setora Farmonovani yaxshi ko'rib qoladi. Ular bir muncha vaqt uchrashib yuradi. Ijtimoiy tarmoqlarda ularning birga tushgan rasmlari tarqalib ketdi. Ular chetdan qaraganda juda baxtli juftlik bo'lishgan. Ammo bu holat uzoqqa cho'zilmadi. 2020-yilda bir kuni Doniyor Qayumov ular ajralishganligi haqida ma'lum qildi. Demak, bloger bu haqida shunday izoh qoldiradi. Menda bugun juda katta yangilik. Setora, sizga gap yo'q. Men hayratdaman. Telefonlarimga javob bermaganingiz uchun. Bu gaplarni Instagramga yozmoqdaman. Men sizga yuragimni ochdim. Sizga yaqinroq bo'ldim. Javob tariqasida siz shunday harakat qildingizki, bu albatta achinarli. Yodimdan chiqmaydigan hissiyotlar uchun katta rahmat, dedi Doniyor Qayumov. Bloger ajralishni xohlamagan. Doniyor Qayumov 1999-yil 20-oktyabrda Toshkent shahrida tug'ilgan.